Boshingdan oyog'inggacha bakalashga ekansan, jalab. Birinchi shart. Mana orqangda turgan oppoq metrli qo'tog'imni chizib turib, kallasidan 10 marta o'pasan. Assalomu alaykum, do'stlar. Milbet kontorasidan ro'yxatdan o'tib turganda "Barchalar boy" deb promokod yozsangiz, sizlarga bonuslar, hamma narsalar beradi, do'stlar. Bemalol bizni promokodimizdan foydalanishingiz mumkin. Hamda kommentariyada, hamda описание da bo'ladi ссылка lar. Qalamdir polni bitta tiqib olib, menga bunday ko'rsatasan. Beraman. Men ginekolog bo'lib ishlagan. Qiynalib ketma. Osonroq, eh, блядь, bolasi bor ekan. Shart yo'q. Bo'pti. O'zbekcha so'yla, yo qozoqcha so'yla. Menga yoqmaydi menga unaqa tilda gapirish. Menga o'rischa so'ylama menga, tushundingmi? Nima deysan, gapir. Чего? Nima deysan, gapir. А, Somsangga tatuirovka chizdiryapsanmi? Somsangni ustiga kapalakcha chizdiryapsanmi? Yo "Don't stop" deb yozdiryapsanmi ko'ting tepasiga? Nima deb yozdiryapsan? Короче, знаешь, блин, сам иди нахуй. Nima знаешь, а? Что? Иди нахуй. Buyunami? Chol нахуй. O'zbekcha so'ylaylik, qozoqmizmi? Qozoqcha so'ylaylik. Nima qilamiz o'rischa so'ylab? Yo o'zimiz zo'r bo'lamizmi o'sha o'rischa gapirsak, yo bo'lmasa mana qanchadan qancha o'rischa biladigan odamlar bor-da, любой davlatda ham bor. Nima uchun qozoq bo'lib turib menga o'rischa so'ylash kerak bu гандон biladi? Menga qozoqcha so'ylasin, tushunaman qozoqcha. Tushunaman, qozoqcha tushunaman, turkmancha tushunaman, ozmoz tojikcha tushunaman, ozmoz qirg'izcha tushunaman. Menga gapirsa, men tushunaman. Menga нахуй bilan menga kelib o'rischa gapiradi bu qo'ttoq jalab. To'g'risi, нахуй menga kelib o'rischa gapiradi bu. O'zini tilida gapirsin bu qanchiq jalab. Yana keldi bu siqir. Ha? Мириться будешь? Mo'mangni sikaman, menga qozoqcha so'yla, men я не знаю русский. Қалай білмейсің сен орысша, сен орыстармен жүресің ғой. Қалай сен сол? O'rislar bilan yurmayman men. Hech kim bilan yurmaganman men. Hech kim bilan yurmaganman. Men o'ris po'ris bilan Atlanta, yurmaganman. Atlanta O'tag'im deysan, shu. kim aytgan bo'lsa o'tag'im Atlanta deydi. o'zbekcha. Tanimayman Atlanta, Atlanta endi. Вообще tanimayman. Zamira, Tuf Zamira. нахуй, hech qasini tanimayman. Ну ладно, Tanimayman. Zamira, Pamira, пошёл нахуй, короче, senga хорошо. Bunga. Хорошо. Айқайламашы. Qozoqcha so'yla menga, qozoqcha so'yla. Men menga qozoqcha so'yla. Хорошо. O'rgan qozoqcha. Жақсы. Men senga qozoqcha o'rgataman. Men senga qozoqcha o'rgataman. Qozoqcha so'ylasan keyin. Спортивный желания ға ойнаймыз. Menga закон qo'yma. O'ynasang, meni oldimga tayyor bo'lib siktirgani любой narsaga rozi bo'lib ketamiz. Yo'q. Ой, сен только знаешь, Dinamen ketdi. 18, Nima? 18 плюс бересің, түсінесің ба? Ол уже как-то не актуально, не интересно, понимаешь? Қызық емес. Menga qiziq emas u спортивный желание. Men sikib qo'ygan joyim bor. Menga спортивный желание вообще qiziq emas. O'yin bo'lsa o'ynadik bo'lsa, qo. Bo'lmasa dindan qo'y bugun. Meni xarakterim shunday. Men qornim to'q, senlarga o'xshagan och emasman. Men bir oyda bitta o'ynasam ham bo'laveradi. Men А что ты kirib olib, выебываешься? u bosaylik, u bosaylik. Men sikkan joyim. Men соперник larni chertib, chertib, tanlab, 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 tanlab xohlagan odamim bilan o'ynayman. To'g'ri kelgani bilan o'ynamayman men. Tushundingmi? Түсінемін. Түсінемін. Uch partiya, uch победа на любой задание, har bitta raundda, har bitta sharti, har bittasi любой shart. Bos. Bos, isqirt manga, bos. Bos. Давай. Bos. Ketdi. Да, конечно. Sen isqirt meni oldimga 100 shotda keldingmi? Он какой-то разный бывает. До Нормальный этого мы shot bilan играли, kelib, правда, meni oldimga нормально ко мне o'rni yo'q. относился. Jalab, ey. Ну, типа, Нормальный shot bilan kelib, гимнастические duynamiga упражнения там. sikib, Может, он просто забыл? Нормальный shot bilan kelib, Нормально со мной duynamiga sikib. Разговаривал. А сейчас какой-то злой. Biz hozir buni somsachasiga o't tushiramiz buni hozir. O'g'illar shartdan ketyapti, ketdi, let's go. Bo'lmadi, oson oson shartlar beraman. Qattiq bo'lmaydi, oson oson. Mana shu layk bilan yutganligim uchun laykka mos chiroyli chiroyli shartlar beraman. Sen yaxshi qiz, senga odamlar rahmi keldi, по-моему. Sen yuvindi xo'rga odamlar rahmi keldi, по-моему. Shunday indamasdan oson Ася, впереди. Ребят, ну давайте постараемся. Как-нибудь. Ой. Да я не боюсь. Если бы я боялась, я бы не играла, блядь. Что вы прям накопались? Он улыбается, сидит. Сай-сай. Шот мало, кезде. Шоу ұру керек. Meni poyon mehonim Gulim esladim, oddiy somsa bilan qoldim, o'ylantirmadi mansab. Ребята, Зайка, все стучим, постучим по экранчику просто. Вы что сидите? Что вы сидите? Все, кто вас там? Sindirmaysan. Любишь меня, да? Seni shunday eshitib o'tirsam, kayf qilyapman-da, seni gapirishlaringni, seni stillaringni, seni emotsiyalaringni his qilyapman-da. Men kimdandir nimadir слабый bo'lsa ham o'zlashtiraman-da. Seni qandaydir kuchli tomoning yo'q ekan, turish turmushing boshingdan oyog'inggacha баклажка ekansan, jalab. Birinchi shart, eshit. Qiyin bermayman, mayli, oson-oson shartlar beraman. Birinchi shart, ana orqangda turgan oppoq devorga meni 40 santimetrlik qo'tog'imni chizib turib, kallasidan 10 marta o'pasan. Birinchi shart. Birinchi shart. Ikkinchi shart, yana ham osonlashtiraman. Uyingda lampochka bormi? Lampochka, oddiy eski СССР lampochka. Bormi? Yo'q. Yo'qmi? Okey. Qalam bormi, qalam? Кальян? Qayдағы? Qalam, oddiy qalam. Bu буква А, qalam. Ruchka, bor, bor. Yo'q, ruchka bor, ruchka bor. Bitta anonda turasan, bitta shortichada turasan, bestursilikni isbotlaysan-da, shortichani somsang turayotgan teshigini joyidan teshib turib, qalamdir polni bitta tiqib olib menga bunday ko'rsatasan. Men somsangda qandaydir virus bormi, yo'qmi, hammasini shunday ko'rib beraman. Men ginekolog bo'lib ishlaganman. Sen sonday 7 yil istaymisan. Ginekolog bo'lib ishlaganman. Istayman, sonday yutsak, istayman. Tamom, Menga дырка yutsak, yo'q. Tamom, yutsak, tamom. Menda Oy, menga qara, menda закон yo'q. Men o'zim закон man. Eshit. Ikkinchi shart Давай. shu. Uchinchi shart osonlashtiraman yana ham, qiyinlashtirmayman, mayli. Juda ham qiynalib ketma. Osonroq, eh, блядь, bolasi bor ekan. Aytchi, Shart yo'q. Bo'pti, sog' bo'l, salomat bo'l. Давай. Bolasi bor ekan. Bolasi bor ekan, bolasi bor ekan. Uzr, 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 uzr. Qizishib ketibman, uzr. Qizishib ketibman, uzr. Uzr, qizishib ketibman. Ozroqgina qizishib